Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamd va sanomiz, maqtovimiz, shukrimiz bo'lsinki, siz bizni yo'qdan bor qilgan, insonlarning ichida ham musulmon qavmidan qilganligiga qanchalar shukrlar aytsak ham ozdir. Va yana Alloh taoloning suyukli bandasi, habibim, do'stim deb atagan payg'ambarimizga Alloh taoloning salovat va salomlari yog'ilsin. Men sizlarga shu asnoda bir voqeani so'zlab bermoqchiman. Bu voqea aslida bo'lgan voqeadir. Keling siz ham voqeadan xabardor bo'ling. Buyuk va marhamatli Alloh taologa va uning rasuliga bo'lgan muhabbatimizning libosi ushbu zamonamiz odamlari qilgan ishlari ila zinatlansa. Kunlarimizdan bir kuni men bir yo'lda ketib bormoqda edim. Nogoh ko'zim bir o'ralgan narsaga tushdi. Qiziqib nima ekan deb qarasam, katta miqdordagi pul edi. Atrofga qaray boshladim. Kimdir shoshgan holatda yonidan tushirib qo'ygan bo'lsa kerak deb o'yladim. Shunday katta shaharda bu pullarning egasini qanday qilib topaman deb o'yladim. Ertasi kuni bir qancha e'lon qog'ozlarini tayyorladim. Pul topib olingani, yaqin orada kim katta miqdorda pul yo'qotgan bo'lsa, murojaat qilish uchun telefon raqamini yozib qo'ydim. Kun o'tgan sayin telefon qiluvchilarning soni ortib boraverardi. Lekin hech kim topib olingan pulning belgilarini to'g'ri aytib bera olishmasdi. Men esa birovning pulini o'z egasiga topshira olmayotganligimdan siqila boshladim. 50 ga yaqin telefon qo'ng'iroqlardan hafsalam pir bo'ldi. Endi nima qilaman? Egasini topishim kerak degan fikr boshimdan ketmasdi. Lekin qanday qilib topaman? Ko'rgan yagona va to'g'ri choramdan ham biror ish chiqmadi. Men tobora siqilardim. Pulni nima qilishni bilmay butun o'y xayollarim shu ish bilan band edi. Oradan bir yilga yaqin vaqt o'tibdiki, mening qo'limda o'sha topib olingan pullar turardi. O'ylay-o'ylay oxiri bir qarorga keldim. Madomiki shuncha vaqt o'tib pullarning egasi chiqmagan ekan, birovning haqqi menda turgandan ko'ra uni Alloh yo'lida egasining nomidan ehtiyojmandlarga tarqatib yuboraman. E'lon va xabarlarimdan keyin pulini yo'qotgan odamning daragi chiqmadimi? Men ham uni topa olmasam kerak deb o'yladim. Parvardigori olamning o'zi guvoh, bundan boshqa choram yo'q. Kunlar borgan sari tezlashib, ana mana degancha meni o'sha pul bilan bog'liq voqeadan ancha uzoqlashtirib borardi. Men o'z yumushlarim bilan band bo'lardim. Boshqacha aytganda, o'sha voqealar unut ham bo'lib ketgandi, go'yo. Lekin to'satdan mening qo'l telefonim jiringladi. Men ish yuzasidan yoki biror bir tanishim bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Ammo Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim ekan bu? Ming bor uzr. Sizni telefoningizni zo'rg'a topdim. Siz bergan e'lon bo'yicha bezovta qilib turibman. Qaysi e'lonim? Telefon qilgan odam yo'qotgan pulning barcha belgilarini aytib berdi. Bu odam oradan bir yilga yaqin vaqt o'tgan bo'lsa-da, pulidan umidini uzmagan ekan. Shuning uchun odamlardan, yaqin tanishlaridan yo'qolgan pul haqida xabar berib, oxiri meni izlab topgan edi. Ha, tushunarli. Lekin menga biroz vaqt berishingiz kerak. Men sizga o'sha pullarni albatta qaytaraman. Mayli uka, katta yaxshilik qildingiz. Pulning haqiqiy egasini topishga harakat qilibsiz. Baraka toping. Mayli, siz aytgancha bo'la qolsin. Men uchun ushbu pul ancha katta miqdordagi pul hisoblanardi. Endi nima qilsam? Qarz so'ray desam, kimdan olaman buncha katta pulni? Men pulning egasi topilganini aniq bilardim. Miyamga biror narsa qilish, biror chora tadbir qilish kelmasdi. Pulni esa egasiga qaytarishim kerak. Men kimdandir qarz so'rash yoki kimgadir borib o'z dardu hasratimni aytib, og'irimni yengil qilishni o'ylamasdim. Miyamda paydo bo'lgan bo'shliqni o'zim ham bila olmayotgan qandaydir bir narsa to'ldirib turardi. Puldan qutulish uchun ko'nglimda hamda oyoq qo'llarimda kuch va quvvat yo'qdek tuyulardi go'yo. Shunda men Parvardigori olamga yolvordim. Searched for words just fail to describe what's deep. Ey ko'rib bilib turguvchi zot, men u pullarni sening yo'lingda tarqatib yubordim. Sen mening suyanchimsan. Senga yuzlandim. Sen bandangni tashlab qo'ymassan. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar zamin osmon. Mening ko'nglimga bundan o'zga o'y fikr, bundan boshqa so'z jumla kelmadi. Men kundalik 2 rakat nafl namozimdan so'ng o'rnimga yotdim. Boshimni yostiqqa qo'yishim bilan qattiq uyqu bosdi va bir mo'jizali tush ko'rdim. Yana bir oydin tong. Men uyg'onar ekanman, bu suhbat tushimda bo'lib o'tganini angladim. Mendek bir ojiz bandaga ikki olam sarvari Rasululloh tushimda yo'qlasalar deb o'zimda yo'q xursand bo'ldim. Yosh to'kdim. Atrofni unutdim. Ibodatda yuragim to'lib ketdi. Men o'zimni tamoman o'zga olamda his qilardim. Hali ancha vaqtli bo'lsa-da, Rasululloh aytgan joyga yetib borib qolganimni sezmay ham qoldim. Abdurahim akani topish unchalik qiyin bo'lmadi. Abdurahim aka rostdan ham nuroniy yuzli, istarasi issiq odam ekan. Men salom alikdan so'ng maqsadga ko'chdim. Men pul topib olib, uni egasini izlab topa olmadim. Bir yilga yaqin vaqt o'tgandan so'ng haqdor pulini so'rab keldi. Siz zakotingizni kimga berishni bilmay turgan ekansiz. Buni qayerdan bilding? Men senga berishim kerakmi? Ha, meni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yubordilar. Nima? Nimalar deyapsan ey bola? O'ylab gapiryapsanmi? Agar siz meni so'zimga ishonmayotgan bo'lsangiz, u zot menga aytdilarki, siz dilingizda kuniga Allohga 100 marta hamd aytadigan Abdurahim akamisiz? U zot alayhissalom sizlarga salom aytib yubordilar. Abdurahim aka tinmay yig'lar, o'zi sevib, intilib yurgan, qalblari sog'inib yurgan zot, insoniyatning eng afzali bo'lmish Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari salom yo'llasa-ya, meni odamlardan pinhon saqlab yurgan qalb sirimni eslatib, meni xursand qilsalar-a, u o'zini to'xtata olmas, yuragini to'ldirgan hislarini bosa olmas edi. Jonim u zotga fido bo'lsin, men sizga nafaqat o'sha pullarni berishga, balki butun borimni berishga ham tayyorman. Qani men bilan birga yuring. Abdurahim aka menga shu pullarning yoniga yana shuncha qo'shib, hurmat, ehtiromlar bilan ortimdan kuzatib qoldi. Mana shu kabi qalblari Alloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbat bilan qalblari limma-lim to'lgan insonlar oramizda yashamoqda. Ular dunyo bozoridan nimani olib, nimani sotayotganlarini bilib bo'lmaydi. Ammo Allohning do'stlari oramizda. Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi va ala alihi va sahbihi va sallim.